Farg'onadanmisizlar dedi. Mashaq ashaq deydigan joydan dedi. Men ham qirg'izchaman. Man to'si yig'lagim kelib ketdi bu gapni eshitib. Qo'lingizga xohlagancha qancha olib ketsangiz bo'ladi. Aka, mana sizga savol, qarang. Paxta qanday rangda bo'ladi? Oq. Oq ko'ynak qanday rangda bo'ladi? Oq. Sigir nima ichadi? What? Suv. Suv ichadi, ana bilib qoldingiz. Shu Toshkentga bordik bolalar bilan. Endi o'zimizdan такой Toshkentcha yo'q qo'yganmiz, votta vottani yoqib oldik. Mejikka boraylik aka, mana shu tomonlarga boraylik dedim. Уже mashaqdan sotib qo'ydim. Akamni aytdi, qarabdi, Farg'onadanmisizlar dedi. Mashaq ashaq deydigan joydan dedi. Bizni izdivasa qilib ketyapti haligi aka. Endi o'zingiz qayerdansiz desa, endi biz uka Rishtondan, biz sizlarga o'xshagan joydan emasmiz dedi. Men shunda o'yladimki, Farg'ona Rishton hududidan chiqib ketgan ekan dedim. Bu kulmayapti-ku bu. Undan qitiqlagan yaxshi bo'ladi, to'g'risi. Qop-qora bo'laman. Это же хулиганство! Получите 15 суток! Men sevgan qizim ikki marta tashlab ketganda, birinchisida siz qorasiz deb tashlab ketgan, ikkinchi marta yarashganimda hali ham oparmadingizmi deb tashlab ketdi-da. Sevgan yigiti boshqa yigit bilan gaplashadi endi. Ko'rdim, anu qarasam, уже Spark, Sparkmish. Sparkingga sening. Sparkdan ham katta Malibulari bor, kachok bola. Anu qizga borib ayta olmayman-da, yigitingdan qaytim kam deb. Ke? Man to'si yig'lagim kelib ketdi bu gapni eshitib, to'g'risi kulishdan ko'ra to'g'risi achinarlida. Aka, eshiting. Bu